Aziz yurttaşlar, öz dükkanı təşkili işleri hali devam etdi. Sağ bo'ling öz dükkanı, usta sanatkarlarını. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Klara Jalilova, ustoz Klara Jalilova yo'qlagani keldik. Mana haligi medical kompaniyasi. Ideas Medical kompaniyasi ko'mak berib bitta karavat sovg'a qildi. Mana yulduz tashabbusi bilan birga iltimos qildim, biroq yo'q demadi. O'shanga mana ustoz ko'rgani keldik. Medicinskiy karavat. Sog' bo'lsinlar. Rahimdagi mehribon, Allah Xudoyi o'zi rahmat qilsin.